Eh, bu karın çüşme gör. Bir yazını pozitif oldu. Birer uşak tapalmay, kumurskalarım oldu. Gümbürleydi aşk kazan. Pülün var mı yok mu demeydi. Beşara talebeler üç gün ki hiç vaka yemeydi. Stipendiye düşmese anık harap olamız. Bir hasiyat tarakende açımızdan olamız. Talebelik ne altınmaz. Açlık devre deyiş gerek. Ahir adam yaşaş üçün, okuş üçün yiyiş gerek. Oh, gözümün nuru, kalbimin koru, hayatım mazmunu, canım huzuru. Bugün ayına kaç günü? 21. Stipendiye düştü. 620 min. Zapt olmadım çöpken de. Akeyin bir işki yapken de. Kitaplar olamam. Dostoyevski, Tolstoy, Shakespeare, Schiller, Chekhov. Fıtrat, Çulpon, Julkumboy. Aziz Nesin, Turgenev. Rosa yayraymız dostum. Bular mutolabazım. Shavkat Rahmon, Usmon Azim. Yaxshida she'riyat nazim. Lekin bular barchasi och qoringa bo'lmaydi hazil. 620 ming. 310 ta rolton keladi bu pulga yoki 206 ta bo'lka. Xullas endi g'am yo'q uka. Endi qaynatilgan sabzi yemaymiz. Stipendiya tushgan ekan, bu degani och qolmaymiz. Xullas, bugun ziyofat. Svet o'chdi. Vay bil. Endi qachon yoqadi? Talabani tuyani ustida yamit qopadi. Ekop gapirma, karochi. Litsavoy nomer nechi? Nima? Ha, to'xta, o'zimda bor ekan. Peshonada shu ham bor ekan. Nima qilardik? Chidaymiz. Svetga ham to'laymiz. Ana, Svet ham yondi. Pulimiz 600 qoldi. Pul kemasdan chiqim bor. Bozorlik ro'yxatim tayyor. Non olamiz, kartoshka. Yog'imiz ham tugagan. Yana 300 gram go'sht. Go'shtsiz hech kim o'lmagan. Shart emas, to'g'ri aytasan. Tuz olamiz, kolbasa. 80 ming bo'ldi rosa. Yana makaron, guruch, dorivorlar, zira, murch. 35 nur yapti. Yana nima qolyapti? Sabzi, piyoz, sholg'om bor, tomat yoki pomidor ovqatga rang berishga. Sabzavotlar 40 bo'ldi. 20 ming tomatga. Karam olamiz salatga. Yana nimadir qoldi? A, tuxum bir fleyka. Yana 50 ming ketdi. Paypog'om chirib ketdi. Yangisini olish kerak. Yana kiysam sinib qoladi. Hidlagan odam o'ladi. Nima ham qilaylik? Talabachilik. Yo'qchilik qursin. Yo'qchilik. Shampun olamiz. Hayat. Biz bop shu 8 ming. 2 oy yetkazdik o'tgan safar olganini. Sizlarda ham bo'lganmi? Bo'shagan shampun idishni olasiz, ichiga suv quyib, chayqalatib, shunday qilib bosh yuvasiz. Ajoyib usul. Respekt. A. Chishpasta qopdi-ku. Colgate. Mayda chuyda hammasi, shampun va chishpastasi 249 ming. Gugurt qo'shsak, bir dona 250 bo'ladi ravna. Hammasini yozdim-u, yana o'ylab ko'rish kerak. Kirsovni ham olish kerak. Odamga insof ham kerak. Kecha yana urushibsan. Rosa terlab pishibsan, ko'ylakni yoqasini ko'mirda yag'ir qibsan. Kir sovun yetmayapti. Ya ishqalasam ketmayapti. Ha, meni ham o'ylab turgin. Bo'yin yuvib yurgin. Otelloga o'xshamasdan. Sekinroq tepmasdan. Eshik ochiq. Kiravering. Yaxshi misollar bo'ldi. So'raganingizdan beri ancha yaxshimiz, brat. Gapiring. Nima xizmat? Xullas uyni bo'shatinglar. Mana shuncha yashadinglar. Ii? Nega endi aka? Izzatinglar bitdi uka. Rusdan do'stim kelyapti. Qaynonasi bilan urushib qopti. Qadirdonim Pyotr Petrovich. Yashashga uy kerak deyapti. Biz tomonga yo'l otdi. Pulli bola. Rosiyam. Xotiniyam. O'ziyam. Xullas shu yerda turadi. Oilasi tinchiguncha. 600 dollar beradi. Shuncha to'laysam. Namuncha? Peshonang terlab ketdi. Ya pichoq suyakka ketdi. Jonimga tegib ketdi. Insofiz bormi o'zi? Bor bo'lsa qayga ketdi? Qo'shniga kulfat kelsa,
soqqa qilish kerak emas. Yordam qo'lini cho'zish kerak. Aldab shilish kerak emas. Xalqum, xalqum demasdan biror marta xalqim deng, o'zim tug'ilgan yurtga tegyaptimi nafim deng. Menku budjetda o'qiyman. Stipendiya beradi davlat. Kechiktirib bo'lsa ham, shunisiga ham rahmat. Lekin kontraktchilarchi, ular qayerga borsin? Ko'nglini kimga yorsin? Arang kun kechiryapti. O'qishdan keyin ishlab, ofitsiantlik qilyapti. Uyga foydam tegsin, deyapti. Bu yerda sizga o'xshaganlar aldab xalqni shilyapti. Tarixga bir qarangchi, 1941-42 yillar. Ulug' vatan urushi, qon kechgandi bobolar. Onalar tul va beva, yetim qolgan bolalar xalq zo'rg'a kun ko'rardi. Tirik qolarmikimiz deb o'ylardi. O'sha og'ir kezlarda Shohmat, Shohmahmudov, Hamid aka Samatov ko'rsatganlar jasorat. Yo otasiga ming rahmat. Biri 13, biri 17 bolani qilganlar tarbiyat. O'zini bolasi emas. Qozoq, tatar, moldovan, chuvash edi bolalar. Yetim qolgan qo'zidek yuvosh edi bolalar. Farzandidek ko'rdilar, yetkazdilar voyaga. O'zlari yupun va och, non tutdilar bolaga. Sizchi? Nima qilyapsiz? Vatandosh ukalarni, musofir yurganlarni talonchidek shilyapsiz. Sizlarga gap befoyda. Pichoqlaringiz moyda, yursa shudir kifoya. Yo'q ekan insof, vijdon. Ertadan keyin imtihon. Tayyorgarlik ko'rish kerak. Pulni tashlab beramiz plastik kartangizga. Boshqa xizmat yo'qmi bizga? Ha, mayli. Eski narxda to'layver. Skidka qildim sizga. Lekin gapga ustida ekansan bola. Ishonganing kim? Tog'a. O'zim ham aytdim. Nega bu bola buncha xushyor? Tog'aymi? Erkin bozor. Bo'pti. Men ketdim. Sizlar yaxshi qolaring. Uyni toza tutlaring. A, yana aytishim kerak. Bo'ldi-da endi, brat. Uff. Sen yetishmay turganding o'zi. Ajofat arendator. Arendator emas. Predator. Yirtqich odamdan bo'lgan. Talabani shilgan. Shuncha vaqtimizni oldi. Pulimiz ham 50 ming qoldi. Stipendiya tushguncha 31 kun bor yana. Ochlik hamroh bo'lsin. Cho'rpeshona talaba. Oltin davr burostan. Birostini ol shoshmasdan. Peshanada shu ham bor ekan. Ochlik bizga yor ekan. Bexosiyat tarakan.